Avvalo hech kimsani boshiga ish tushmasin. Ish tushsa agar boshiga, chin do'stlari qochmasin. Qochsalar chin do'stlari, yana bag'rin ochmasin. Do'stni do'st ekanligin ishing tushsa bilarsan. Chin do'stlar yo'g'ingda do'st, yiqilgan chog'ingda do'st. Bemor bo'lsang holingdan xabar olsa shunda do'st. Do'stim yo'q deb kuyinma, izlama hech urinma. Xudo bersa dastingga, bosgan qadamingda do'st. Davlatingni borida yurar gaping ma'qullab.